Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Mana super korolek xurmomizni Oqgo'raga jo'natyapmiz. Bunda 360 ta, 50 ta Black Standard слива, bundan tashqari Svitariyana giloslari. Tomirlarga e'tibor beramiz, ko'chalarga. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa, ko'chalarni yetkazib beraveramiz. Mana ko'ringlar tomirlar. Hozir mana qaranglarda, bir donalab ko'milgan bu. Mana qaranglar. Mana oppoq, ko'ryapsan? Mana oppoq tomirlar. Mayda tomiri ham oppoq mana. Bu xurmo ko'chalari. Mana bu tomonni ham nima qilamiz? Biz kimga bersak, shunday nima qilib ko'rsatamiz mana. Sog'lom. Mana bunimiz слива. Black Splendor degan слива mana. Mana 2 yillik слива miz. Bunisi gilos. Svitariyani. Qaranglar, gilos chiroyli bo'lganini. Mana uni qaranglar, mana. Tomirlari oppoq, tanasi sog'. Bu ikkinchi sorti bu gilosimizni. Nima deydi? Kattalik bo'yicha ikkinchisi. Mana. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Ko'chalardan tayyorlab qo'yganmiz. Layk bosib, подписка qilib qo'yamiz, xudo xohlasa. Yaqinlab yuborib qo'yamiz. Mana bunday qilib yetkazib beraveramiz, xudo xohlasa, mana. Yaqinlab yuborib qo'yinglar, xudo xohlasa, eng yutug'i ishonarli ko'chalar. Shu tomondan yutasizlar. Ikkinchidan meva beraverasiz, svitariyanamiz ham, xurmomiz ham. Mana bu yerda mana pista ko'chalarimiz bor. Mana. Pista ko'chalarimiz ham bor. Har xil mevali daraxtlar ko'chalari bor. 50 xildan ortiq uzum navlarini ko'chalari bor. Ko'chalar bir donalab ko'miladi bizda. Ko'chalar tomiri hamma yoq sof turadi. Dorilab ko'mamiz. Shuning uchun hech xijolat bo'lmaysizlar. 100% ko'karishi kafolatlangan inshaalloh. Rahmat, sog' bo'linglar. Yaxshilikka yondashamiz. Yaqinlarga yuborib qo'yamiz. Rahmat. Manzilimiz Oltiariqni markazida.